Assalomu alaykum kanalim kuzatuvchilari. Sizlarni yangi vlogimda ko'rib turganimdan xursandman. Onajonlarimizni, opa-singillarimizni bayram bilan tabriklayman. Oilaviy tinchlik, xotirjamlik, baxt tilayman. Tayyorlagan taomlarimni bo'lishmoqchiman. Sizlarga yoqimli tomosha, like va kommentariya yozishni unutmang. Bayram uchun men bir xil salat, tort va osh tayyorladim. O'zi aslida ikki xil salat tayyorlamoqchi edim, dachadagi ishlar bilan vaqtim bo'lmay qoldi, shuning uchun bir xil salat tayyorladim. Siz bayram uchun qanaqa taomlar tayyorladingiz? Kommentariyaga yozib qoldiring. O'zi bizlar ikki kishiganamiz, hozir bu yerda xo'jayinim ikkalamiz, shuning uchun kamroq tayyorlashga harakat qildim. Ikki dona sabzini qirg'ichdan chiqarib, unga tuz, ziravorlar solib, mana shuni ustini yopib olib qo'ydim. Bir bo'lakcha karamni ham somoncha ko'rinishda ingichka qilib to'g'rab oldim. So'ng ozgina qaynatilgan tovuq go'shtini ham mana shunday ingichkaroq qilib to'g'rab oldim. Ozgina kalbasani ham xuddi shu ko'rinishda to'g'rab oldim. Qaynatilgan tuxumlarni ham mana shunday somoncha ko'rinishda to'g'rab oldim. Men 4 dona tuxum ishlatdim va 2 dona qaynatilgan qizil lavlagini ham shunaqa to'g'rab oldim. Shurbodring ham solmoqchi edim. Bodring yeb ko'rdim, biroz ta'mi o'zgargan ekan, shuning uchun solmadim. Endi tayyorlagan sabzi salatimizni salatimiz ustiga sob olamiz. Sabzi salatim biroz ko'proq ekan, shuning uchun ozgina soldim, qolganini olib qo'ydim. Endi salatimizga ozgina tabga ko'ra tuz solamiz va mayonez solamiz. Mana shu mayonezdan ishlatyapman. Juda yaxshi mayonez ekan. Quyuqqina. Xolodilnikda qancha tursa ham suyulib ketmaydi, ta'mi ham o'zgarmas ekan. Salatga solganingizda ham suyulib ketmaydi. Shu mayonez menga juda yoqdi. Endi mayonez solib aralashtirib olamiz. Idishim sal kichkinaroq qildi, shuning uchun kattaroq idishga solib yaxshilab aralashtirib oldim. Mana salatimiz ham tayyor, biroz vaqtga qo'yib qo'yamiz, bir-biriga ta'mlari singuncha. Salat tayyorlagandan keyin tort va osh tayyorladim. Tortni tayyorlash jarayonlarini videoga ololmadim, uzr. Chunki vaqtim kamroq edi. Videoga olish uchun ham ko'proq vaqt ketib qoladi. Misol uchun 1 soatda tayyorlagan ovqatingizni videoga olayotganingizda 2 soatga cho'zilishi mumkin. Kamerani u yoqdan bu yoqqa olib yurish uchun. Shuning uchun keyingi safar xudo xohlasa tort tayyorlash jarayonini to'liq videosini joylayman. Mana salatlarimizni likopchalarga suzib oldim va ustini qovurilgan kartoshka bilan bezatib oldim. Mana tortimizni ham oddiygina qilib bezatib oldim, ustiga shokoladlarni surtib va shokolad kivi yordamida bezatib oldim. Ko'rinishiga o'zingiz baho bering. Mana oshlarni sizib, dasturxonlarimizni ham kam dorona qilib bezatib oldim. Musofirlar dasturxoniga o'zingiz baho bering. Yana bir bor hammaga assalomu alaykum. Bugun 9-mart. Kecha videolarni oxirigacha ololmadim, shuning uchun video qo'ymadim. Xudo xohlasa bugun joylashtiraman. Va kecha olgan sovg'alarni sizlar bilan bo'lishmoqchiman. Mana bu chiroyli lolalarni yonida bir pachka shokolad va 5000 rubl pul bilan buvamiz sovg'a qildi, ya'ni uy egasi, dacha egasi. Juda xursand bo'ldim. U kishidan to'g'risi bunaqa sovg'a kutmagan edim.
O'zi har bayramda pul sovg'a qiladi. Bu safar yonida shokolad va gullar bilan sovg'a qildi. E'tibor uchun katta rahmat. Va xo'jayinim senga nima olib beray deb yurgan edi. Hech narsa kerakmas. Sizni o'zingiz sovg'a degan edim. Shunda ham mana bu shokoladni va yonida pul bilan menga sovg'a qildi. Hozir yonimizda magazinlar yo'qligi uchun o'zingga kerakli narsalarni magazindan zakaz qilasan dedi. Juda xursand bo'ldim. E'tibor uchun katta rahmat. Va yaqinlarim, opa singillarim, ayajonim, qaynonam, qarindoshlarim telefon qilishdi va bir-birimizni tabrikladik. Juda xursand bo'ldim. Xudo xohlasa keyingi yil mana shunday bayramlarni oila a'zolarim, yaqinlarim davrasida nishonlash nasib qilsin. Va hammani yana bir bor bayram bilan tabriklayman. Doimo mana shu gullar kabi ochilib, sochilib yurishingizni tilab qolaman. Keyingi videolarda yana g'oyibona ko'rishguncha omon bo'ling, o'zingizni ehtiyot qiling. E'tiboringiz uchun katta rahmat.